Qarayeva Shahnoza Shomirza qizi Termiz davlat universitetining talabasiman. Termiz davlat universitetining 70 yilligiga bag'ishlangan she'rimni o'qib bermoqchiman. Seni dovonlardan kuzatar quyosh. Bobom umridasan, yoshi ulug'im, ilm u urfonlaring hikmat sariyol. 70 ni qarshilab turgan dargohim, yillarga kun berding, baxsh etding umr, ming azob yo'llarda kamol topding sen. Bugun farzandingni yetaklaydi nur, cheksiz quvonchingda sherikman ha men. Ezgu islohotlar eshiklari keng, porloq kelajakka qo'rqmay qarayman. Ostonangda turib kuzatar o'tmish, men undan hayiqmay duo so'rayman. Senda shafoatning umidlari bor, qancha buyuklarning qolgan nafasi. Nasib etdi menga, qilmayman inkor, maqsad u ishonchim. O'zingsan asli bir taraf qodiri va bedil uyg'oq. Qarayman ko'zimga tirikday go'yo, jim quloq solaman ilm izlangdir. Ular g'ayrati uchun emasdir ro'yo. Tarix moziylardan so'rasa bir so'z, 70 bahordirki yashnar lolasi, hozir ham keyin ham o'chmasin aslo o'sha 70 yilning har sahifasi.